bizni tanimasinglar aniq. Chunki biz tashkil bo'lganimizdan beri faqat chet elda yuramiz. Biz So'g'diyonadan ham oldin tashkil bo'lganmiz. Bizi So'g'diyonadan yana bir yutug'imiz shundaki, bizni nota tanimaydi, biz notani tanimaymiz. Faqat iyi qo'shiqlarimiz yurakdan bo'ladi, ha, yurakdan. Dildan. iyi Boshladik. To'xta. Mirza, sen doim shoshib yurasan-da. Shu shef kelib "i" demaguncha men aytmayman ham, chalmayman. Shef qayerda yurgan, qayerdan bilasiz? Syomkada yurgan, men "i" deb qo'ya qolaman. To'xta. Sen "i" deganingga men ashula ham aytmayman, chalmayman ham. Mana, Feruzaxon opani qara. "i" deyishim bilan butun orkestr chalyapti. Biz ham shef kelmaguncha kutib turamiz, shu "i" desin. Shuncha odam ushlabay. "i" desin. Kelmasa-chi? Kelgan. Junpoypoq ansamblining badiiy rahbari, O'zbekiston xalq artisti Murod Rajabov. Başladım. İyi. Stop. Murod aka, usuldan chiqyapsiz. Eski kasallik u. Usuldan chiqyapsiz. Usuldan chiqyapsiz. Ha, To'xta. Shefga ham shunaqa deydimi, Mirza? Qanday chiqqan bo'lsa yana kirib kelaveradi. Ketdik. Eding. İyi. Stop. Nima bo'ldi? Stop. Baribir shef siz buzyapsiz. Sen cho'tki anaqa bergansan. Rahmat ustoz. Ya, cho'tki. Re, do. Asa O'zi Hamma yoni fasih qo'rdi. ashula aytasan deb chaqiruvdinglar meni. Meni qo'limga doira berib qo'ydingiz. Muqimiy teatrda hammasini qilish kerak. Men qaraylar, bosh qotirmaylar. Ferzaxon, iltimos sizdan o'zingiz boshlab bering. Iltimos. Qo'shib sayra, gul fasli chaman yaxshi. Kunlarni, saodatni hargiz kuylagan yaxshi. Yoronlar safosi usul, suhbatlar sharofatli, bog'larda gurunglashgan, do'stlar tunagan yaxshi. Har joydaman yora ko'nglim sinadir. Qo'llarni berib qo'lga, dillarni ular dilga. Yaxshi mehnatda topib e'tibor, rohatda umr xushdir. Jonimni bag'ishlayman, shar'atli vatan yaxshi yora.
Endi Ferzaxon Muqimiy teatrining butun ijodkorlari nomidan, sizni ajoyib kasbdoshlaringiz nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Endi So'g'diyona ansamblini xalq oldida qilgan mehnatlari juda ham katta. Biz hammamiz sizni qilgan mehnatlaringiz oldida, butun ansamblning qilgan mehnatlari oldida bosh egamiz. Umringlar uzoq bo'lsin.